Sofsavda internet magazinde yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobilda soqolingiz chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobilda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobilda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh muzlatilgan Rossiya aksiyalaridan Ukrainaga 20 milliard dollar ajratadi. AQSh Ukrainaga muzlatilgan Rossiya aktivlaridan tushgan foyda hisobiga qaytarish sharti bilan G7 krediti doirasida 20 milliard dollargacha mablag' ajratishga tayyor. Nashr manbalariga ko'ra, AQSh zarur mablag'ni Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanning Rossiya aktivlarini muzlatish muddatini 6 oydan 36 oygacha uzaytirish taklifiga qo'ygan vetosiga qaramay ajratadi. Ma'lumotlarga ko'ra, kredit bo'yicha muzokaralar jarayoni tezlashmoqda, chunki G'arb uni yil oxirigacha taqdim etishni rejalashtiryapti. Agar saylovlarda respublikachilar nomzodi Donald Trump g'olib bo'lsa, Kiyevga ko'rsatiladigan yordamni hajmi qisqartirish mumkinligini ta'kidlab o'tgan. Nashrning yozishicha 25 oktyabr kuni G7 mamlakatlari moliya vazirlari Vashingtonda o'tadigan Xalqaro valyuta jamg'armasi va Jahon banki konferensiyasi doirasida kredit shartlari bo'yicha bayonot berishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen Kiyevga tashrifi chog'ida Yevropa Ittifoqi Ukrainaga 35 milliard yevro miqdorida kredit ajratishini ma'lum qilgan edi.